Rasul Kusherbayev prezidentlikka nomzodini qo'yadimi degan savol. Shu savolga o'zingizdan javob eshitmoqchiman. Menda bunaqa niyat yo'q va men buni adashmasdan 5-6 marta yana aytayapman. Birinchidan, bunga xohish yo'q. Ikkinchidan, yosh yetmaydi. Va uchinchidan, bunga insonda uzoq yillik mehnat tajribasi, salohiyat, bilim bo'lishi kerak. Va men bugungi kunda yurtdoshlarimizda shunday bir agar ijobiy ma'noda fikrlar men haqimda paydo bo'lgan bo'lsa, men bu bo'lgan fikrlar bu o'zgarishlarda avvalo amaldagi davlat rahbarini olib borayotgan siyosati, deputatlarga qaratayotgan e'tibori va ochiqlik, oshkoralik bo'yicha yaratib bergan sharoitning natijasi deb bilaman. Va bugungi kunda prezidentimizni bu yo'lda men to'liq qo'llab-quvvatlayman amaldagi davlat rahbarini. Shuning uchun yana bir marta ko'pchilikka eslatma sifatida aytmoqchi edimki, menda bunday xohish, bunday fikrlar yo'q. Men mana shu O'zbekistonning farovonligi rivoji yo'lida davlat rahbari tomonidan nimaki ijobiy o'sha islohotlar olib borilayotgan bo'lsa, mana shu islohotlarni faol ijrochisi, uni o'sha joylarga yetkazish va uni bir natijasini olib chiqish yo'lida o'zimni xizmatimni, mehnatimni sarflayman degan maqsad bilan yashayapman. Shu yo'lda harakat qilyapman. Shuning uchun buni shu ma'noda qabul qilishlarini so'ragan bo'lardim. Qolaversa, huquqiy jihatdan ham hali huquqingiz yo'q ekanda, to'g'rimi? Ha, demak, huquqiy jihatdan ham birinchidan yoshim ham yetmaydi. Endi shu o'rinda keling, bo'lmasa prezidentlikka nomzodini qo'yish uchun o'zi nimalar kerak degan savolga ham qisqacha ma'lumot berib o'tib ketsangiz, kimlardir endi o'qishga erinishi mumkin. Endi asosiy talab bu konstitutsiyada qo'yilgan, ya'ni 35 yoshdan yuqori bo'lish kerakligi avvalo va O'zbekiston Respublikasida ma'lum bir davrda adashmasam 5 yo 10 yil, 5 yil davomida muqim yashagan bo'lish kerakligi va o'sha yana bir qator talablar bor. Mana shu mamlakatdagi o'sha o'zi umuman islohotlarga olib borilayotgan ishlarga qanchalik loyiq va odamlar qanchalik o'z ishonch bildiradi degan savolga yechim topib olish kerak, javob topib olish kerak. Menimcha har qanday o'zini nomzodini qo'ymoqchi bo'lgan shaxs. Lekin bir narsani unutmaslik kerakki, bu yilgi mana shu bo'ladigan saylovlar arafasida biz turli fikrlarni ko'ryapmiz. Yangi partiyalar tashkil qilishga bo'lgan bir harakatlar bo'lyapti. Nomzod sifatida qo'yaman o'zimni degan bir qator shaxslar chiqishlar ham qilyapti. Bu bo'layotgan ishlarda hammasi ham ma'nosiga qaraydigan bo'lsangiz, O'zbekistonda so'nggi yillarda olib borilayotgan islohotlarning natijasi bu aslida. To'g'ri, hali juda ko'p narsaga erishmagandirmiz, lekin biz shu yo'lda ketayotganligimiz ko'rinib turibdi. Biz shu yo'ldamiz. Mana yangi partiyalarga nima deysiz? Shu haqida ham fikr bildiring deb ko'p yozishadi, agar e'tibor bersangiz. Yangi partiyalar hali, demak, tashkil qilinmagan, lekin tashkil qilinishga urinayotgan shu harakatlar bo'layotganligini kuzatyapmiz. Shaxsan meni hech qanaqa salbiy munosabatim yo'q. Marhamat, amalda demak qonuniy talablar bor. Marhamat, o'sha qonunda belgilangan talablar doirasida ular o'zlarini harakatlarini amalga oshirishlari mumkin. Bu yo'lda ularni kimlar qo'llab-quvvatlash kerak? Mahalliy ijro hokimiyatimi yo boshqa organlarmi? Qanaqa jihatdan yordam berish kerak? Ro'yxatdan o'tishda qanday talablar? Marhamat, o'sha qonunda belgilangan talablari bor. Biz ayrim hollarda eshityapmiz, shu amalga oshirish qiyin bo'lyapti boshqa deb. Bir narsani unutmaylik. Qayerdagi xatti-harakatda o'sha qonunbuzarlik bo'ldi deb hisoblanadigan bo'lsa, birinchidan huquq muhofaza qilish organlari bo'lishi mumkin, huquqni himoya qilish. Ikkinchidan u yerdan reaksiya bo'lmadi degan taqdirda sud hokimiyati bor. Marhamat, sud hokimiyati orqali ham qandaydir o'sha harakatlar davom ettirish mumkin. Lekin har bir harakat xohlaymizmi yo'qmi, nima deydi, qonunlar asosida bo'lishi kerak, to'g'ri tashkil qilinishi kerak va fuqarolarni haqiqatda fikrlari, qarashlarini o'zi aks ettirgan bo'lishi kerak. O'z umuman yangi partiya ochib faoliyatini yo'lga qo'yish O'zbekistonda qanchalik oson yoki murakkab? To'g'risi, endi buni partiya tashkil qilib ko'rgan, qilmoqchi bo'lgan odam yaxshiroq biladi shaxsan. To'g'risi, men o'zim bu tashkil qilish degan masalaga qiziqmaganman ham. И nima deydi, o'zim to'qnash ham kelmaganman. Shuning uchun. Lekin hozircha muammo yo'q deb hisoblaysiz-a? Muammo yo'q. Men bir tizimli muammo bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Bu muammo joylarda balki qanaqadir tushunmovchilik, tushunmaslik, ayrim mas'ullarda shaxsiy dunyoqarashining oqibatida balki qanaqadir muammolar bo'lishi mumkindir. Lekin men shu narsaga ishonamanki, davlat olib borayotgan siyosati, bu yo'ldagi islohotlar aynan bu ishga to'siq emas. Agar haqiqatdan bu kerak emas deb hisoblanganda, shu harakat qilayotgan, shuni ochmoqchi bo'lib
fikr bildirayotgan, harakat qilayotgan odamlarni hozir biz menimcha yemin erkin yurganini ko'rmagan bo'lardi. Shu darajagacha yetib kelmasdi. Shu darajagacha yetib kelmasdi. Ular fikrlarini aytishyapti, ko'pchilik bahraman. Hali tashkil qilinmasa ham dasturlar haqida e'lon qilishyapti va biz ularni hali ham shu fikrlarni yetkazayotganligini ko'ryapmiz. Ya'ni ular nima deydi? Chiqishi to'xtab qolgani yo'q, boshqa qilgani yo'q. Bu ham bir ijobiy ma'noda progress, to'g'ri. Bir narsani tan olish kerak. Dunyo qarash, fikr va uzoq yillik shu nima deydi? Odamlarning fikrini o'zgarishi bilan bog'liq bo'ladigan masalalar tezda hal bo'lmaydi. Bu uzoq vaqt talab qilishi mumkin. Shuning uchun shaxsan mening fikrim shu, men hech bir salbiy fikrim yo'q. Lekin umumiy olganda bu O'zbekistonni qaysidir ma'noda erishayotgan bitta natija sifatida ko'rsak bo'ladi. Urinishlar bo'lyapti, harakatlar bo'lyapti, lekin uni nima deydi? Uni salbiy qabul qilish, uni bir dushman sifatida qarash degan narsa yo'q. Muhimi harakatlar ketyapti.